Hamid aka, li oluvdim. Nima bor, aka, sizda liga? Ha, Umid, hech o'zgarmaysan de, ukam, mashinani yomonini olibsan-da. Liga hamma narsa bor. Poligidan tortib aksessuargacha nimalarni bering? E, aka, maydalashmang. Bo'l, nima bo'lsa qo'ysin, bo'ldi, aka. Bo'ldi, Umid, sandan 1450 dollar bo'ldi, ukam. Bo'ldi, aka, menga kartangizni tashlab qo'ying. По-братски, братан. Ye, Hamid aka qarindosh. E, akajonim, yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Ukam, kelib qolibsan. Aka, trekking oluvdim. Xo'sh, Bu narsalar qo'yib berasizmi? Bo'ldi, nima kerak, nima qo'yamiz? Порог, брызговый, облизовка olib bering, братан. Bolalar, yig'ib berlaring hamma narsasini, mana shu jiyanimmi? Umid, o'zi ozib yozib bir mashina olibsan, sandan foyda qilmayman. O'sha 223 dollar pul ber. Bo'ldi, aka, ertaga yig'inda berib yuboraman, братан. Voy. Hamid aka, Ha, ukam, nima gap? Nima bo'ldi? Matizimda akkumulyator o'tirib qolibdi. Keyin bitta mechigaram olib bering, aka, qish kelyapti. Akkumulyator qarzgami? Voy, onasi. Ikkala telefondan ham olmayapti bu. Abonent xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Yelli haydagan boshingga. Amaki, assalomu alaykum. Tuzumsiz? Ha, o'g'lingiz yoningizda emasmidi? Telefonlar чё-то o'chuv. Блин. Qarindoshlarga ham ishonch qolmadi. Nima balo bo'lyapti o'zi? Alo. Ha, ukam, pul tushdi. Kechagi narsalarnikimi? Voy, молодец, ukam. Sen esimda ham yo'qsan, ishonasan. Sandagala ko'p esin. Rahmat, ukam, baraka top. Li haydagan, trekker haydagan, masjidchilardan o'rgansalaring bo'lmaydimi? Onangni. Biza bu video bilan kimnidir xafa qilish niyatimiz yo'q. Bu hozirgi kunda bo'lib turgan ayni muammolarni ko'tarib chiqishga harakat qilamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosing. Imkon qadar qarz bilan o'ynashni bilmasangiz, qarzli munosabatga kirmang.